Koy başınız gelen gelen salam olayım sizler ulan bir koro kanalını yaradılarım ötüyor. Gayız da bunlar sizler bugünkü videomuz koro hafızlarımız bozordan. Damaz varlar bulan narkı böyle de hafta günü yakışan bakım sanasıysa. Koy 24. Mart 2024. Bizim sohbetten yürüp yürüdük yankı okularımız altın boşunuz olmam olsun. Oyla bak yakınla bağır gel. Sok salam atıyorsun. Hemen arızı gelin nesilinizlerle kullanırız. Kana video gel marhaba. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Tashkent Motors kompaniyasi endilikda ko'rib turgan ekologik toza elektromobillarni keltirishni yo'lga qo'ygan. Xo'p, xullas siz bu yerdan o'zingizga yoqqan, xohlagan elektromobilni 1 soat ichida kelib, naqd pul bilan xarid qilib ketishingiz mumkin. Kanalimiz nomidan kelib xarid qilmoqchi bo'lgan obunachilarimizga esa kompaniya tomonidan chegirma bonuslar qilib beriladi. Her doim gidik promokod Bek Buxoro qani videoga marhamat. Buxoro kanalining aziz obunachilari sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. 2024-yil ham yangi fason darvozalari уже tayyor bo'ldi. Xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga Olim akamizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Namangan shahri Shamshovoy darvoza bozoridan sizlarga mana shunaqangi darvozalarni razmer olishdan etib o'rnatib berishgacha hammasi ichiga dastavkasi esa O'zbekiston bo'ylab shtampovka, qo'l mehnati, arzoni qimmati hammasidan tayyorlab beriladi. Kanal nomidan chegirma bonuslarga ega bo'lasizlar. Qani videoga marhamat. Qo'yib aziz obunachilar, mana sizlarga qaymoq suyidagi Damas 2dan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa xo'p 24-mart 2024-yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan qaymoq suyidagi Damas 2 avtomashinamiz. Aka ko'rdingizmi? Diskalar 13, balonlar holati ajoyib, shumka bo'lgan, bo'lmagan, eshiklar uchnoy, chuqur kiydirilgan, ninolim tashalgan. 80, 68 km mi? Aka bu yo'l yaxlaganmi? 68 javob. Javob, ha? Ha. 68 km. Propanda. Mana. Mana. Tanirovka tortilgan. Ruxsat berilgan joygacha. Haqiqatdan lekin eshchalar ham chotka ekanda. Xo'p, yil 2011, yurgan 68 ming tak javob, ha? Yigitlar, kraskasichi. Kapalagami? Pulni nech pul deyapsizlar? 5.5 so'rayapsizlar, kamaytirib berasizlar. Kamchiligi bormi shuni? Kamchiligi olinadi minlar. Telefon nomer 90-80 60-91 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Aziz do'stlar, mana sizlarga qaymoq suyidagi Damazdan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 13 tusga yangi balonlar. Shunga bo'lmagan eshiklar uchnoy, chuqur kiydirilgan, ninolim tashalgan. Yurgani 93 mingta. Polni obshivat bo'lgan. Tom patali tanirovka tortilgan. Metan gazi bor. Doğru kelin bera. Yeni ne için bunuz ne? 20. Yürgen 93 milyon. Kraskası çi? Kraskası toza. Toza. Pulun ne için bildi olsun bunu? Pulunu 3800. Söyle şey. Kemetir biraz. Telefon numarası zaten. 91'lik. 974. 974. 67-77. Kimye makul bir salakaya çıkarsınlar. Kuyubayız doğrusu mesela Ukrayna'daki labodan körsetemiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Labolar katoridan. Biskesi bizimki balonlar. Havası zor. Şumka bölmegen eşikler üçün oy. Çikol kider bölmegen ninonim taş almagen. 6900 değil mi? Ha, yürüyen 6900. 2023. Aha. 23 labo. Metan koyulgan mı? İşleme iş kılınmagen. Kıyıp. Yeli 2023 yürüyene. 6000 de kraskası toza ha. Pulu ne çöldü yapsınlar? 7800'e veriyoruz nasıl olsa. 8000 de 7800'e veriyoruz ötüp. Hafta kırıttan böyle de mi? Ha, böyle de. Telefon numarası zaten. 93'lik. 623. 43. 44. 41. Kim gemi akıllı olsa alakaya çıkarsınlar.
Xo'p, qaymoq suyidagi Damas'dan davom etamiz ko'rsatishga Buxoro avtomobil bozoridan. Mana. 13 diskka Euro balonlar holatizi. Sizdan aka? Oynalar uchun chuqur kiydirilmagan, ninonim tashlanmagan. Assalomu alaykum. 126 000 yurgan. Tanrovka to'rtilgan, metallari bor. Mana. Xo'p. Bo'ladi. Bo'ladimi? Xo'p, aka yili 2018. 18. Yurgani? 126 000 ta. Kraskasichi? Radno. Radno. Puli nech pul deysiz? 16300 deyapman. Aytilishi. Kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 081 21 48. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'y vayz do'g'lancha mana sizlarga oq rangdagi Damas 2 dan ko'rsatamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Damaslar qatoridan. 12 diskka o'zining radiy balonlari, shumka bo'lmagan, eshiklar uchun chuqur kiydirilmagan, ninolim tashalmagan. Xo'y, 32 000 yurgan. 32 000 yurgan. Metallari bor. Mana. Xo'p, aka yili 2000? 22. 22. Yurgani, yurgani 32 000 ta. Kraskasi qana? Kraskasi polnoradno. Polnoradno. Pulini nech bildingiz? Pulini 7.5. 7.5 yana kamaytiramiz nasib bo'lsa. Avtokreditdan biladimi? Biladimi? Biladim. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 505. 99-93. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'y, vayz do'g'lansa mana sizlarga oq rangdagi Damas 2 dan davom etamiz ko'rsatishda. Damas. Diskka 13 balonli holati zo'r. Shunga bo'lmagan eshiklarimiz ruchnoy. Chuqur kiydirilgan, ninonim tashalgan. Yurgani 179 000 mi? Registratorlar bor. Kolonkalar bor. O'rindiqlar hammasi o'rnida. Shunga nima bo'lgan? Nima deydi uni? Propandami yo benzindami? Propan. Ichlari chuqur bo'lgan. Polnisti. Xo'p, aka yili 2000? 2014. 14. Yurgani 179 000. Kraskasichi? Kraskasi toza. Toza. Pulini nech pul so'rayapsiz? Pulini aka 6000 so'rayapmiz, kelishtirib beramiz. Kamaytirib beramiz, ha, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 94lik. 098. 1919. 1919. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'y, bayz do'g'lansa mana sizlarga oq rangdagi Damas'dan ko'rsatamiz. Green Max balonlarida o'zining radiy diskasida shumka bo'lgan, eshiklarimiz ruchnoy, chuqur kiydirilgan, ninonim tashalgan. Yurgani 94 000 tami aka? 94 000 ta barla qo'yilgan. Mana. Ninonim tashalgan, chuqur kiydirilmagan. Shuma izolyatsiya bo'lgan, metan gazlari bor. Xo'p. Mana avtomashinamizni umumiy ko'rinishi. Xo'p, aka yili 2000? 19. Yurgan yili 93 000 ta kraskasichi? Kraskasi radnoy. Pulini nech pul deysiz? 7300. So'ralishi 7300 dollar, aytilishi. Yana kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 88lik. 563. 10. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'y, vayz do'g'lansa mana sizlarga oq rangdagi Damas 2 dan ko'rsatamiz. 13 diskiga yumshoq balonlar. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ruchnoy, chuqur kiydirilmagan, ninolim tashalgan. 51 000 yurgan. Xo'p, tanrovka tortilgan, ruxsat berilgan joygacha. Metallari bor. Xo'p, sanjar yaxshimi aka? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Xo'p, to'g'ri yil nechi buni? 19. 19, yurgani 51 000 ta kraskasichi? Kraskasi radnoy. Radnoy, ha? Pulni nech pul deysiz? 7 deymiz, kami bor. 7 000 dan kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeri 90lik. 90lik. 711.
72 303 ha. Kimga kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Damas 2. Xo'p, aziz obunachilar, mana sizlarga oqrang qaymoq suvidagi Damas 2 dan ko'rsatib o'tamiz. 13 diskiga yumshoq balonlar. Shunga bo'lmagan. Sanjar yaxshimisan, o'qajon? Sog'ling yaxshimi? Tajmasan? Ro'zalar bilan. Bo'libdimi ishlaring? Xo'p, nasib xudo xolasa. Chol kiygizilgan, ninolim tashalgan. 102 ming kilometr yurgan. Tonirovkasi bor. Metan gazlari bor. Mana o'rindiqlar hammasi joy-joyiga. Xo'p, kraskalari qanaqa endi buni akalar? Kraska toza. Yili 2020, yurgani 102 ming tami? Shunaqa. Pulini nechta so'rayapsizlar? Pulini. Aytilish narxi 7000 dollar, yana kamaytirib beramiz aka naqd pul bilan. Telefon nomerlaringizni aytinglar. 99lik 297 1470 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar.